Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli körmenler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşürlerine karışalımız. Ben Abdullah Yalğun. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve Dünya gün tertibindeki en muhim haberlerini huzuruna sunumuz. Kıynamsız dıktanlar ekranımız olsun. Şarkı Türkistan'daki tibbi hadımlarının əza köçürüş uvısını ziyaret kılışı dikkat kozgıdı. Xitoyning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik jinoyatlaridan biri bo'lgan majburiy ichki a'zo yig'ib olish jinoyati yaqinqi yillarda qattiq ayiblanib kelayotgan bo'lib, Sharq Turkistondagi tibbiy xodimlarning Guangxi o'lkasidagi a'zo ko'chirish uvisiga o'g'inishga berishi diqqat qo'zg'amoqda. Xinhua agentligining 7 avgustdagi xabarida atalmish Uyg'ur avtonom rayonlik xalq doktorxonasining bir qism yuqori darajalik amaldorlarining a'zo ko'chirish bo'limidagi aloqador tibbiy xodimlarini elib Guangxi tibbiy universitetiga qarashli 2 doktorxonaga ziyoratga borganligi, ular bu jarayonda a'zo taqdim qilish va ko'chirishning taraqqiyot yuzlanishi, a'zo ko'chirish bo'limlarining mashg'ulot andisi va qilinib boshqarish xizmatlari haqida fikr almashtirganligi qayd qilingan. Ziyorat jarayonida Guangxi Tibbiy Universiteti 2 doktorxonasining mas'ullari a'zo ko'chirish texnikalari va ilg'ar uskunalarini tanishtirgandan sirt, o'z doktorxonasining ilg'ar boshqarish usuli bilan Sharqi Turkistondagi afzal boylikni birlashtirishni xohlaydiganligini, ikki doktorxona a'zo ko'chirish jihatida hamkorlik o'rnatishga ulus oladiganligini bildirgan. Ma'lum bo'lishicha, Guangxi Tibbiy Universitetiga qarashli 2 doktorxona maxsus a'zo ko'chirish tadqiqotiga markazlashgan. Bu jihatda Xitoyda e'tirofga erishgan doktorxona bo'lib qolmay, yana 2016-yili Xitoyda tunji bo'lib institut darajalik a'zo taqdim qilish boshqarish markazini qurib chiqqan. Mazkur doktorxonaning yillik a'zo ko'chirish operatsiya soni Xitoy bo'yicha oldingi qatorda turadi ekan. Xitoyning Uyg'urlar, Tibetlar va Falun Gong muridlarining ichki a'zolarini majburiy elib olib qirg'in qilishi, bu orqali g'oyat zo'r kirim qilishi qattiq tanqidga uchrab kelayotgan bo'lib, Sharqi Turkistonda sistemalik irqiy qirg'inchilikning kuchayishiga ergishib, Uyg'urlar bu vahshiyona jinoyatning asosliq nishoniga aylanib qolgan. Angliya xalq soti 2019-yili hukm e'lon qilib, Xitoyning Uyg'urlar va Falun Gong muridlarining ichki a'zolarini setib, zo'r ko'lamli organ savdosi shakllantirganligini oshkorlagan edi. 2021-yili 6-oyda BTTning 10dan ortiq inson huquqlari mutaxassisi Xitoyning Uyg'urlar, Falun Gong muridlari, Tibetlar, musulmonlar va xristianlarga qaratilgan a'zo o'g'irlash jinoyati haqida bayonot e'lon qilib, bu jinoyatlarni isbotlaydigan ishonchlik uchurga erishganligini ta'kidlagan edi. Xitoy Saudi Arabistonga singib kirishga boshladi. Xitoy rejimi Saudi Arabistondagi yumshoq kuchini davomli zo'raytirishga urinayotgan bo'lib, Saudi Arabistonda bu oydan boshlab boshlang'och va o'rta maktablarda 175 xitoy tili o'qituvchisi vazifa o'tashga boshlaydi ekan. Saudi Gazetining 7 avgust xabar qilishicha, bultur Saudi Arabiston Ma'arif ministrligi podshohlikdagi barlik xususiy va davlat maktablarida xitoy tili o'qitish programmasini yo'lga qo'yish buyrug'i tushirilgan. Buningga asosan bu yil avgust oyining o'rtalarida boshlang'och va o'rta maktab saviyasida 175 nafar xitoy tili o'qituvchisi vazifa o'tashga boshlaydi ekan. Kelishimga asosan jami 800 nafar xitoy tili o'qituvchisi Saudi Arabistonga avatildi ekan. Mazkur programmani tashkillashga mas'ul bo'lgan Saudi Arabiston tadbir shirkatining amaldori yaqin Talal A. Jabirin bu vaqt to'xtalib, Saudi Arabistoniga boradigan tunji guruhi xitoy tili o'qituvchilarining oldin tarbiyalash bosqichini muvaffaqiyatli tamomlashi Saudi Arabiston bilan Xitoy o'rtasidagi unumli hamkorlikning bir ifodasi degan. Yaqinqi yillarda Saudi Arabiston bilan Xitoy o'rtasida davomlashayotgan ziyoratlar diqqat tortayotgan bo'lib, Xi Jinpingning Saudi Arabistoniga qilgan ziyorati davomida ikki taraf o'rtasida umumyuzlik strategik hamkorlik kelishimi imzolangan. Saudi Arabiston valiahdi Muhammad bin Salman 2019-yili Osiyo ziyoratida Xitoyga borgan bo'lib, Xitoy bilan Saudi Arabiston o'rtasidagi kun sayin kuchayotgan munosabat xalqaro jamiyatning diqqatini tortmoqda. Xitoy yillardan beri ko'plagan davlatlarga Kongzi instituti, Xitoy tili markazi qatorliq nomlarda singib kirgan bo'lib, nomda Xitoy tili yiziqi madaniyatini o'g'itish da'vo qilingan bo'lsa-mu, amaliyotda Xitoy rejimining saxta tashviqotini tarqitish, yumshoq kuchini zo'raytirish uchun ishlatilib kelgan. Bu sababli Amerika va bir qism Yevropa allari o'z davlatlaridagi Kongzi institutlarini taqashqa, sonini azaytishqa boshlagan edi. Amerikadagi Xitoy demokratchining josusluq jinoyati rasmiy bekitildi.
Bundan 2 yil burun Amerikada demokratcha qiyofada Xitoyga josuslik qilish bilan ayblangan Xitoy tadqiqotchining jinoyati rasmiy bekitildi. Amerika vazining bu vaqtdagi xabarida bildirilishicha, Nyu-Yorkdagi bir federativ sostatlar o'miga hukm chiqarib, Xitoy tadqiqotchi Wang Shujunning 10 necha yildan beri demokratcha qiyofada harakat qilganligini, ammo Xitoyga qarshi o'ktichilarning ma'lumotlarini Xitoy rejimiga ta'minlab kelganligini, josuslik jinoyatining bekitilganligini e'lon qilgan. 73 yaşlıq Wang Shujun burun Xitaydaki bir universitetdə oqutquculuq qılğan bolub, 1994-cü ili Nyu-Yorkqa köçüb barğan və keyin Amerika puxralığına ötkən. 2022-ci ili 16-cı martda Amerika dairələri tərəfindən josusluq bilan ayıplanıb qolğa alınğan. Xitay tədqiqatçı Wang Shujun illərdən biri Amerikada bir demokratik süpütədə hərəkət qılıb gəlgan bolub, ilgiri Nyu-Yorkda Hu Yaobang Zhou Ziyang Xatir Fondunun quruluşuna yardım qılğan və bir məzgil məzkur fondunun baş katibi bolğan. Təftiş əməldarının bildirişçə Wang Shujun elxat sandıqığı kündülük xatiri tariqisidə Xitay öktikilərinin söhbətlərini, yığıllarını və pilallarını xatirləb manğan. Amma aşkarılınıb qalmaslıqı üçün bu elxatlarını heç kimə əvətməgən. Xitay xadimləri bolsa, ortaqlaşqan şifir arqılıq onun elxat sandıqını eçib saqlanğan uçurlarına erişkən. Xitay Tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi 7 avgust muxbirlarning bu vaqtdagi savoliga javob berishdan o'zini qochirib, bu ahvoldan xabari yo'qligini da'vo qildi. Rossiyaning Kursk rayonida jiddiy holat e'lon qilindi. Rossiyaning Ukraina chegarasi atrofiga joylashgan Kursk rayonining vali vakili Aleksey Semirnov Ukraina qurolli qismlari bilan yuz bergan to'qinishlar sababidan jiddiy holat e'lon qilinganligini bildirdi. Türkiye Avaz Radyosu'nun bu vaqtdagi xabarida bildirilishicha, Rusya Kursk rayonining vali vakili Aleksey Semirnov Telegram hisobida bayonot e'lon qilib, Ukraina armiyasining 6 avgust Kursk rayoniga hujum boshlashidan keyin kelib chiqqan vaziyat to'g'risida ma'lumot bergan. U dushman qismlarining Kursk rayoniga qilgan hujumi sababidan yuz bergan buzg'unchiliklarni yo'qotish uchun rayonda 7 avgustdan boshlab jiddiy holat e'lon qilishni qaror qildim degan. Rusiya Sahiya Ministerliği Ukrayna askerlerinin rayonga kılgan hücumada yaralananlar sanının 31'e çıkkanlığını ilan kılgan. Rusiya Prezidenti Vladimir Putin bexatirlik mas'ullari bilan Kursk rayonining vaziyati to'g'risida yig'in o'tkazib, hukumatdan fuqarolarga zarur yordamlarni qilishni kapolatga ega qilishni talab qilgan edi. Jurnalistlar G'azzada Isroiliyaga qarshi norozilik namoyishi o'tkazdi. İsrailiya G'azzadagi qatli amlarni xabarlashtirib, dunyo jamoatchiligi bilan o'rtoqlashayotgan muxbirlarni zarba obyekti qilmoqda. Turkiya Avaz radiosi xabarida bildirilishicha, İsrailiya Xan Yunus shahrida jurnalist Muhammad Abu Saidni o'ldirgan bo'lib, nurg'un muxbirlar G'azzaning janubiga joylashgan Xan Yunus shahridagi Nasir doktorxonasining oldiga yig'ilib, İsrailiya armiyasining Xan Yunus shahriga qilgan hujumida jurnalist Muhammad Abu Saidning hayotidan ayrilishiga norozilik bildirgan. Muxbirlar yana İsrailiyaning G'azzada sodir qilgan jinoyatlarini ayblagan. G'azzadagi Falastin Sahiya ministrligining eng yangi bayonotida İsrailiyaning G'azzaga qaratgan hujumlarida o'ldirilgan falastinliklarning 39677 ga, yaralanganlarning 91645 ga yetganligi, xarobiyliklarning ostida va yo'l bo'ylarida qazo qilgan kishilarning borligi qayd qilingan. Yaponiyada 7.1 ball yer tavridi. Yaponiyaning g'arbi janubiga joylashgan Miyazaki o'lkasi dengiz qirg'og'ida 7.1 ball yer tavridi. Yaponiya meteorologiya idorasi bayonot e'lon qilib, shu yer vaqti soat 16:43 da davlatning g'arbi janubiga joylashgan Miyazaki o'lkasi dengiz qirg'og'ida 7.1 ball yer tavriganligini e'lon qildi. Bayonotda tavrash chuqurligining 30 km ekanligi, yer tavrashda hayotidan ayrilganlarning bor-yo'qligi yoki mol-mulkning ziyonga uchragan uchramaganligining hozircha noma'lumligi qayd qilindi. Bildirilishicha, doiralar Kochi va Miyazaki viloyatlari uchun dengiz toshqini ogohlantirishi tarqatgan. Hurmatli ko'rmalarimiz, shunday qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Ayrim programmamizni ko'rishguncha omon bo'lasizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.